andijon viloyati qo'rg'ontepa tumani sultonobod shaharchasida yashovchi yosh tadbirkor rahmonberdi rahimberdiyevning uch sotix tomorqasi bor tomorqasining har qarichi esa hisobda unga turli ekinlar ekib qo'lbola issiqxona ham qurgan devor yonidagi ozgina bo'sh joyda esa qop ichida kartoshka yetishtirmoqda o'n sakkiz yoshli tadbirkor o'zgacha uslubda kartoshka yetishtirish texnologiyasi bilan bizni tanishtirdi men rahim rahmon rahmonberdi hozirda o'n sakkiz yoshdaman men shunaqa tadbirkorlikka qiziqaman shu tadbirkorlikni har <laughs> xil turlariga qiziqib ekib yetishtirib ko'rmoqchiman bu yil mana qopda kartoshka yetishtirish usulini eshitib qolgandim keyin shunaqa qilib yetishtirmoqchiman men shunday qildim birinchi bunga qopni shimarib turib o'n santimetr tuproq soldim keyin kartoshkani urug'lagan kartoshkani solib turib uni ustini ko'mdim va har biriga bir cho'mishdan ya'ni bir stakandan suv quyib chiqdim har ikki kunda bir suv quyib chiqaman shundan keyin bu o'n kunda shu holatga keldi oxiri mana shu qopda oxiri uchi chiqquncha mana shu bo'yigacha chiqadiyi nechi kilocha kartoshka olish mumkin ekan shunda xudo xohlasa men sakkiz kiloni ko'zlayapman ko'pchilik endi agrotexnikasini yaxshi bilganlar o'n olti kilo o'n yetti kilo olishibdi men men endi birinchi yilim ana shu sakkiz kiloni ko'zlayapman nimaga endi qopda o'stiryapsiz uni yerda o'stirsangiz bo'lardiyu men nimaga buni buyoqqa ekkanimni <türk> aytaman buyoqda hamma joyimiz band issiqxonalar qurganmiz ochiq dalaga ipga osib pomidor ekkanmiz keyin qarasam buyoqda duvol tagi <türk> band haligi bo'sh turgan ekan uni tekizladim va qop usulida kartochka ekishni boshladim xudo xohlasa yaxshi bo'lsa keyingi yil ham shunday qilmoqchiman issiqxonani men o'z qo'llarim bilan haligi unaqa temir bir nima mahsulotlardan emas faqat shu tol yog'ochidan qilganman unga ko'p xarajat ketmaydi shu tol yog'ochidan qilib salafanni bir mavsumga yetadigan olsangiz yetadi ana shu bir mavsumga yetadiganini olib yopamiz va E, ichiga badring hamda sah, uji e, sarf, e, e, pomidor ekkanman xudo xohlasa uje qoplab bo'ldi sarflaganimni olib bo'ldim endi foydaga kirib oldi mana shu pomidor badringni o'zi e, undan tashqari men ko'chat qilaman o'zi asosan ko'chatchilik bilan shug'ullanaman kochat ko'chatdan shu bir yarim milliondan oshiq uje foyda topdim xudo xohlasa yuzta qopga qilganman e, biz endi sakkiz kilodan olmoqchi bo'lsak endi niyatimiz shunaqa sakkiz kilodan olgan taqdirimizda ham yuzta e, qopdan sakkiz yuz kilo yani, ko'zlayapmiz va to'rt million so'm hisobda daromad qilmoqchimiz